Bugun sizlar bilan Uchtepa tumani Ko'kcha Oqtepa mahallasida joylashgan 207 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan mana shu korobka uyni ko'rib chiqamiz. Qadirdonlar, uyimizning fasad razmeri 25 metr. Agar bu mahallani bilmaydiganlar bo'lsa, bitta mo'ljal berib ketamiz. Bu yo tarafda Uchtepa tumanidagi Raygazi shundoqqina ro'parasida bo'ldi. Uy ichiga kiramiz, planirovka bilan tanishamiz. Ketdi. Bu yerda turgan narsalarga ahamiyat bermaysizlar. Qadirdonlar, kiraverish darvoza xonamiz bo'ladi va bu yerda bizning kichkinagina shinamgina hovlimiz. Bino 2 qavatli ko'rib turganingizda va yer to'lasi yaxlit qilib xonalarga bo'lib qo'yilgan. Lekin mana uy ichiga kiramiz. Kelinglar. Binoga kirishimiz bilan bizani o'ng tarafda kattagina mehmonxona kutib oladi, chap tarafdan bo'lsa oshxonamiz bo'ladi. Sekin astalik bilan yurib keladigan bo'lsa, bu tarafda bitta yotoqxonamiz, o'zining ichida yuvinish xonasi bor va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi, hojatxona alohida mana bu yo burchakda qoldirilgan. Bu zinadan bo'lsa biz yer to'laga tushishimiz mumkin. İkinci qavatga chiqamiz. İkinci qavatimizda 4ta xona bor. Birinci xonamiz bu o'zining ichida yuvinish xonasi va garderobi bor, ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Albatdagi bu yoqdagi ikkinchi xonani ko'radigan bo'lsak, bu yotoqxonamizning ham ichida yuvinish xonasi bor va ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xona bu yoq burchakda joylashtirilgan. Xo'p, uchinchi bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'rasizlar. Mana bu oxirgi bizani 4-chi xonamiz bo'ldi. Qadirdonlar, nech pulni bo'ylaysizlar bu uyimizni? Biz aytolmaymiz-a, davay narxini taxmin qilib kommentariyada yozib qoldiringlar.